Kamoliddin Behzod nomidagi Sharq miniatura san'ati muzeyi. Bu yerda miniatura san'atiga oid asarlar, nodir qo'lyozma va tosh bosmalar, tarixiy hujjatlar, amaliy san'at asarlari va boshqa eksponatlar saqlanadi. Muzeyning birinchi qavatida muntazam ravishda iqtidorli ijodkorlarning shaxsiy ko'rgazmalari hamda respublika va xalqaro ko'rgazmalar o'tkaziladi. Ikkinchi qavatda muzey fondida saqlanayotgan qadimiy va zamonaviy eksponatlarning bir qismi ikkita bo'limda namoyish etiladi. Ajdodlarimiz madaniy merosi namunalarini o'zida to'plab, ko'z qorachig'idek asrab kelayotgan ushbu maskan fondi so'nggi yillarda muzey ashyolari va kolleksiyalari bilan tobora boyimoqda.